Assalomu alaykum, muhtaram prezidentim. Men Surxondaryo viloyatidanman. Bir necha bora shu ijtimoiy tarmoqqa chiqyapman. Murojaat qilishimdan maqsad berga haqiqat yo'q, haq nima deydi? Haqiqat yo'q-da, nima deganim to'g'risi biz shuncha murojaat qilyapmiz, bizni ustimizdan kulib, bizni ustimizdan bular mazg'ava ag'darishga harakat qilyapti. Bu ayniqsa mana Hayit va Dilorom gapirib turib, voy tavba qildim deb, ey xudojo, men aytmadim degan xudoni o'rtaga qo'shib ham nima qilyapti u ayol ko'rib, endi ko'zim bilan ko'rib ishonib yetdim uni qandayligini. Xo'p, u bizni kechqurun soat 9-10 atrofidagi Zulfizar opa kelyapti, xotin-qizlar nimasida hokimiyatga ishlaydi Asadov Ergash bilan. Kechiringlar, kechirimli bo'linglar, endi ikkinchi marta qaytarilmaydi. Ha, bir marta xato qildi, bir marta xato qilganda nima uchun Berdiyev Nigoraga shu narsani qo'llab nima uchun yordam bermadilaring? O'sha Hayipsandi bularga ishlatamiz, Hayipsan beramiz, ikkinchi marta qaytarib qilmaydi degan narsani qilyapsizlar. Nima uchun o'sha vaqtda Berdiyev va Nigora ishladi, hech kimni dilini og'ritgani yo'q? Shu tushungan ayol, yolg'iz ayol, boquvchisi yo'q, u ham yolg'iz onaga kiradi. Xullas kalom, u qiyinchilikda ko'proq Dilorondan ko'proq ko'rgan deb o'ylaymanda. Uni boshida eri yo'q, o'ziga bir nafar qizini qiyinchilik bilan katta qilgan. To'g'ri, uni ham ustidan qancha tuhmat qilib, uni nohaqliklar bilan unaqa Asadov Ergash uni ishdan olib tashlagan, bir deguncha unaqa hayipsan bermagan unga Asadov Ergash. Chunki bu hammasini boshida Fotima Mumani xotin qizlar rahbari Normurod Fotima Mumani qo'li katta unga. Chunki u hayipsandi, o'sha vaqtda nima uchun Negoropaga bermadingiz? Aralov Rahmatulloni bir deguncha oldilaring, bir deguncha shuni nimasiga qo'ydilaring, o'rniga qo'ydilaringiz. Bu hammasi endi bunday o'ylab ko'rsa, ko'rib o'tiribdi. Manfaatlorligi uchunmi, yo bu yerga pora tiqilgani uchunmi, yo qisir-qisir qilganligi uchunmi Rahmatulloni shuncha mana shu sherigim Gulnozani arizasi bo'yicha chaqirganda borganimda o'zi nima deydi, lekin eshitib ko'rganimda ko'zim bilan ko'rmasam ishonmas edim, ko'zim bilan ko'rib haqiqatda shu yerda xulosa qilib men ko'rib bilib keldim. Norasida go'dakdi, zurriyodidan bo'lgan farzandini bolasi, ne'mati, mag'ziku tan olmayapti. Umuman ko'cha ko'yiga ko'rsa ham yuzi ko'rar ekan, umuman nima deydi, nevaram demas ekan, qo'liga olmas ekan, pulni gapirmasa ham bo'ladi. U bunday qaraganda insonligi yo'qda ularda, oqibat, mehr oqibat yo'q. U bolasini ham yashatmayapti u qizni nimasiga. Juda ham achinarli ahvol bo'ldi, rahmim keldi. Chunki men o'zim hayotda nima deydi, qiyinchilikni ko'rib, yolg'iz ayolligim uchun juda endi qizni hayotini ko'rib ta'sirlandim. Hali ham irodali qiz ekan. Mayli nima bo'lsa ham nima deydi, o'sha bolasini yaxshi tarbiya berib, yaxshi nimalar bilan katta qilsin. Hali bir kunmas, bir kun boshi borib devorga tegar yo toshga tegar, o'shanda kech bo'ladi. Afsuslanar, unda kech bo'ladi. Lekin Gunozani men qarorlaridan, Gunozani shu yerga gapirgan gaplaridan qo'shilaman. O'sha Hayipsandi Berdiyev va Nigoraga bermasdan endi bu Asadov Ergash mana shu Hayit va Dilorumga beryapti. Nima uchun ertaroq harakat qilmadi? Aralov Rahmatullohga ham o'sha narsani endi qilyapti. O'sha vaqtda nima uchun qilmadi o'sha narsani? Nigoropa umuman ham yaxshi inson, yaxshi ayol. Chunki ularga nimadir jihati yoqmadimi, nimadir nimasi yoqmadimi, lekin bir deguncha bir kunda ichida chiqarib boryapti. Men nima deb gapirib o'tgan bo'lsam, nimani qo'shib o'tgan bo'lsam, mana shu hamma gaplarimni nimasiga juda ham ko'p
o'ylab mana shu har bitta YouTube nimasiga chiqayotgan, tarmoqqa chiqayotgan nimalarimda mana shu nima deydi, prokurorlarimiz, ichki xodim, ichki vazirliklarimiz, hokim bobolar, ko'rayotgan bo'lsalaringiz, nima uchun hammani bir ko'zdek ko'rmaysizlar? Nima sababdan? Nima deydi, boshida eri yo'qligimi, boshida nimasi yo'qligimi, nima deydi, qamag'anligimi, nima uchun, nima sababdan, nima uchun buncha odam ajratyapsizlar, nima uchun tarafma taraf bo'lyapsizlar? Amaldorlar, sizlardan so'rab qolar edim. Hammani bir ko'zdek ko'rib, hammani dardiga birday bo'lib, hammani dardini eshitib, xalq izlaringdan bormasin, xalqni ichiga kirib kelinglar. Ukungiday mana shu ariza bo'yicha boryamiz. Osmondan tushish yo'q, umuman mana shu ahvol, bosh ko'tarilgan yo'q, qilgan ishimdan uyalib ketaman deyish yo'q, unaqa narsa yo'q u xotinga. Nima deydi, ko'rib kuzatdim, shuncha chiqyapman, shuncha nima qilyapman, qo'lingdan hech narsa kelmaydi deganday qilyapti. Lekin men oxirigacha hamma mana shu gapirib o'tganlarimda ekspert, hammaga mana shu gaplarimni har bittasini men o'sha Normurodov Fotimadan talab qolaman, javobini kutib qolaman. Deputatimizni ham yaqinda bildim, bilmas edim u opani ham, Murug opani ham. Yig'ishtiringlar, amaldorlar, bir-birlaringni qo'llashlaringni. Siz ham ayolsiz. Siz nima deydi, undan ko'ra mana bu nima uchun meni oldimga kelasizlar? Hamma narsaga meni oldimga yugurib kelasizlar. Nimaga Suyun bobani uyiga bormaysiz? Nima uchun Ro'zi opa uyiga bormaysiz? Kelini ham men bilan ishlagan. Nima uchun Jo'rayeva Gunozani uyiga bormaysiz? U qiz ham men bilan ishlagan, o'zini o'ldiraman deb chiqqan. Alkash qilgan ham meni shu, jalab qilgan ham o'sha meni shu deb gapirib chiqyapti. O'shani hammasiga o'sha xop shunchalik rasvo ekan, buzuq ekan, nomini shunchalik qoralab samosud qildi o'shani pulidan, o'shani pulidan go'shigacha olib yebsizlar, luhmalaringga o'tkazibsizlar, ichibsizlar, samsaxonalarga borgansizlar, qayer bo'lsa kirib to'xtamagansizlar. Lekin mana shu yerda sizlar qiladigan ishlaring, o'sha qizni shunchalik o'tkazgansizlar, kelib gapirgan mana videolari turibdi, hammasi turibdi, faktlari turibdi. Nima uchun hammasi meni uyimga keladi, amaldorlar nima uchun shularni uyiga bormaydi? Ko'zi qayerda bularni? Nima uchun bu chora ko'rmayapsizlar? Talab qilib qolaman. Men faqat o'zimni foydamni o'ylab gapirayotganim yo'q. Lekin haqiqatdan men uyda abadiy bir ishdi. Mana shu Fotima opani javoblariga. Mayli, u kishi ham ona, men tushundim. 7 yil bo'lgan ekan pensiyaga chiqqanligini o'zi aytib o'tdi. Shaxsan bizni eshitsin deganday qilib 7 yil bo'lgan ekan o'sha pensiyaga chiqqan. Meni qo'yib yubormayapti, meni siz ishlang deyapti. Hokim bova, rahmat sizni boringizga shukur. Shunchalik mana shunday narsalarni ko'rib bilib o'tirgan bo'lsangiz, ko'rmaganga olib o'tirgan bo'lsangiz, bilmadim. Shu vaqtgacha men fikrlarim ichiga sizni hech qoralab o'tmagan edim. Mana 2 safar, 3 safardan beri qoralab o'tyapman. Mana shu Fotimani qo'llab-quvvatlaganingiz uchun nima deyishimni bilmayman, faqat Xudodan sizlarga insof so'rayman. Mana shu amaldorlarimiz hammalari ko'rib videolarimizni, har bitta nimalarimizni, har bitta chiqqan odamlarimizni uyiga chiqqan mana shu vazirligimiz, mana shu deputatlarimiz, prokurorlarimiz mana to'shakka mixlanib qolgan buvani uyiga bir marta borib qaytib borishmadi. Borishlarini men so'rab qolar edim. Kimda uyiga chiqqan bo'lsa hammasini, hamma qizlar, mana shu men bilan ishlagan, obodonga ishlagan qizlarni, meni arizam bo'yicha, shaxsan meni arizam bo'yicha har bittasini telefon qilib chaqirtirsangiz, men o'sha yerda nima gap, nima so'z, hali gapirilmagan gaplar bor, yuzma-yuz qilib o'taman. Mana shu narsalarni ham aytib o'taman. Hamma joyga oqilona nima deydi, birday bo'lishini so'rab qolaman. Men hozir juda ham hayajonlanyapman, juda ko'p gaplarim bor edi. O'sha hayb sandi Dilorumga ishlatmasdan Nigoraga berdingiz va Nigoraga ishlatganingizda ham, o'sha vaqt ishlatganingizda ham mana muncha afsus bo'lib ketmas edi. Mana muncha ma'lumot yo'q joydan Hayit va Dilorum Asadov, Ergash Aralov, Rahmatulloni arqasidan mana direktorimiz, maktabda direktor qolib ketyapti. Mana
yo'q joydan shuncha gap ko'payapti, chunki meni majbur qilaydigan o'sha qizlarni men olib chiqqan bo'lsam, lekin ekspertini men talab qilaman, shaxsan o'zim talab qilaman, boraman, qaytish yo'q. Shu uchun o'sha uchun gapirib o'tayotgan bo'lsam, har bir gapimda nimasiga men juda ham gaplarim tagi nima bor, lekin hozir chunki nima deydi, hayajonlanib gaplarim unutayotgan bo'lishim mumkin, bilmay nimalaringizga tegayotgan bo'lishim mumkin, lekin oldindan uzr so'rayman. Ko'zingizni ochib oling Fotima momo, iltimos ko'zingizni ochib oling, eshitayotgan bo'lsalaring nima uchun qo'l qovushtirib o'tiribsizlar, chora ko'ringlarda. Fotima opa ustidan katta mana shu bosh ust nima deydi, Fotima opadan lavozim balandlaroq, balonrog'i kelsinda. Mana aytaman, gaplarim tutilib tutilib qolyapti, mana shu balonroq insonlar kelib mana shu tekshirib, mana shu ishlarimni, arizalarimni tez nimalarga ko'rib ishlarimni yopib berishini so'rayman. Men o'zi charchadim bular bilan kurashishga ham, boshqasiga ham charchadim. Faqat hozir bitta umidim, men o'sha hozirgi milliy TV maybesh nimasidan ana televideniyaga gaplashib qo'yganman, o'sha bola bilan, u bola meni chaqiryapti, videolarimni tashlaganman. Agarda shu ishni ko'rmasangiz, shaqacha chiqarib borishga meni majbur qilyapsizlar, shaqacha chiqarib borishni majbur qilyapsizlar. Borsam nima deydi, hamma joy ochilib ketar arafasida bo'lib turibdida. Xullas, o'sha uchun ko'ringlar, manaka xulosa qilinglar, men ham insonman, bir onani farzandiman, men ham osmondan tushmaganman, men ham tushunaman, tushuntirsalaring. Men hech qachon sizlardan o'zimni ustun ko'rmayman. Mana ko'ringlar, ko'ringlarda chora ko'rib hamma joyga qonun birday bo'lishini men talab qilib qolar edim. Bu hammasiga tegishli, hamma bir o'sha mahalla, bizlar ishlashlarini xohlamaymiz. Aralov Rahmatullo, Asadov Ergash, Hayit va Diloromni shaxsan o'sha Fotima momo 7 yil bo'pti pensiyaga, insobingiz bo'lsa yoshlarga bo'shatib, ish o'rningizni bo'shatib ketsangiz bo'lar edi. O'sha kuni ko'rib, rosa sizni kuzatdim, juda ham fikrlarim juda ko'p. Hali yuzma yuz bo'lganda men gaplashaman, har bitta gaplarimni o'zingiz nimangizdan so'rab nima qilib olaman. O'sha uchun chiqinglar, ketinglar, iltimos bo'shatinglar. Mana saylov ham kelyapti, bilaman amaldorlar bir birini qo'llab olib qolishga haq nima qilinadi, lekin men qo'rqmayman, undan qo'rqmayman, chunki o'sha narsani hozir hamma mana shu meni qo'llab quvvatlaydigan bir qancha ular aytib o'tmayman, bir qancha hammasi kutib turibdi o'sha saylovni ham. Saylash bo'lsa, boshqa bo'lsa, tayyormiz deyapti, tayyormiz deyapti, o'sha narsani kutyapmiz bizlar. Omonlikka, hamma bilan nima deydi, yaxshi kunlarga, hammamiz bu dunyoda omonatmiz, omonatdamiz. Bir birimizga yomonligimiz, bir birimizga yaxshilik qilsak, erta bir kun ko'zimiz tushishi mumkin. Sen bunaqa qilgan eding degan gap bo'lishi ham istamayman, lekin chunki majbur qilgani uchun men shu narsalarni chiqarib o'tyapman. Xudoga hammadan, Allohdan sabr tilaymanki mana shu bilib bilmagan gaplarim uchun, lekin men o'shani bilmayman, hamma narsani bilib ko'rib kuzatib qulog'im eshitgan narsalarni gapirib o'tyapman. O'zimdan qo'shayotganim yo'q, mana chora ko'ringlar, iltimos ishdan ketsin, biz xohlamaymiz bularni ishlamasligini, xohlamaymiz.